Maktabga bir kun bormay qolsam, doim men kutgan narsa bo'lib o'tib ketib qolardi. Shuni ertalabda kirardim, ertasi kuni. "Bilasan, kecha nima bo'ldi?" "Nima bo'ldi?" desa, "Aytmay qo'yaylik, qo'y, siqilib qolasan", dedi. "Nima bo'ldi?" desa, "Kecha bufetlar tekinga ovqat tarqatdi. Hamma narsani tekinga berishdi. Kirib xohlaganinglarni olinglar deyishdi. Nazorat ishidan 5 qo'ydi ustoz, 5. Bilasanmi? Nimaga qo'ydi, bilasanmi? Просто bizni yaxshi ko'rib ketgani uchun hech kimdan test olmasdan 5 qo'yib yubordi. Eng qizig'i, jismoniy tarbiyada, bilasanmi, Ronaldo bilan Zidan keldi kecha. Zidan чисто trenerlik qilib turdi, Ronaldo biz bilan birga o'ynadi. Bitta butsasini подарка ham qildi. Tadbir bo'ldi undan keyin, ishonmaysan, tadbir bo'ldi. Tadbirda 50 Cent bilan Timati chiqdi. Hayron qolasan. Oxirida Jeki Chan chiqib seni so'radi. "I, nima meni so'raydi?" dedi. "Senga atab qo'ygan sovg'asi bor ekan, mayli, endi og'rib qolibdi, bugun kelmabdi", deb ketdi. Ikkinchi soatdan javob beraverdi uyga deydi-yu.